Mana, ustozlar, tinchmisiz? Bugun 9-aprel, hafta kuniga chorshanba. Lekin yomg'ir нормально yog'yapti. O'shancha savdolar bo'lgani yo'q mana. Hamma narsani usti o'raqliq baylab qo'yilgan. Yomg'ir, yaxshigina yomg'ir yog'yapti. Savdo bo'lgani yo'q, o'ringlarni usti berk hammasi, yomg'ir yaxshigina yog'yapti. Xo'sh, aka. Aka jo'nab. Nechi pul bo'lyapti bularni? 15 ming. Narx aytyapsizmi? Ha. Nechi pul so'rashdi? Buni 10 qilish. Bunisinichi? Qancha edi? Ha, qancha edi? 18 qildi. Yaxshi. Yomg'irda savdo bo'lmayapti. Ha. Bunisichi? Ya 15. 10 pastida manimcha. Kelishaveramiz. Olasizmi? Ma'lumotga. Yomg'ir yaxshigina yog'ardi-yu. 6 ming qolib qo'yda qoladi. Baqaqlardan ko'tarib. Spray 20 ming atrofida. Sen qo'y, 500 so'm qo'sh. Kerak. Nima ziyon qilyapti? 18 ming bo'libdi bunisi. 500 so'mga kamayadi. Ha, ishingiz yo'q o'zi. Boshi yurib oladi. Yo, pomidorni piyozga cho'rtdek qilib achchiq qilib. Non nonga botirib. Shakar yomg'irda. O'zi ziyon bo'lyapti 6 ming. 6 ming. Tirishroq olib qolganda. Sal tirish pastrog'i ham bor edi, aralash. 26 ming so'm bo'libdi. Shibirman. Bunisi ko'rsa, sal tirish pastga o'xshaydi. Bu baribir tirishda, 100% ichida bor. Ichida tirishmasi bor ekan buni. Ha. Evet. Iloji yo'q, hali 100% yaxshi. Sizga necha pul? Nechi pul ekan o'ringlar? Nechi pulga boribdi bular? Natural. Qanchaga bordi aka? 5 ming. Ular 10 ming. Bular 10 ming so'm. Bunisichi? Qancha kishi? Qancha 33 ming. Ular 28 ming, 25 ming. Bermaganingizni aytyapsizmi, narx aytyapsizmi? Sotilishi. Sotilishini aytyapsiz. Bular qancha deyapsiz? Qancha? Bular 20 ming beryapti. Mana 25 ming. O'tgan safar o'zlaringni oluvdim. Juda shirin ekan. Ha, yaxshi. Endi o'zimda. Qana joyda o'zingiz qolibsiz, qolgan yoqda hamma yoqda yomg'ir yog'yapti. Bozor bo'lmadi bugun. Uyga chiqarasiz. Bozor bo'lmadi. Yomg'ir tushsa, Charchamayapsan, yursan? Hamma chetga o'tib olgan, savdo yo'q. Nechi puldan ekan bular? Nechi pul? Manusi ham shunaqa bir xil. Bunisichi manusi? Guli qanchagacha ochilib turadi? Necha ochilib turadi? Yuzgacha ochiladi. Yuzgacha ochilib turadi. Maydaligi mana maydaligi bor, qizili bor. Asalligi bor, qizili bor. Mana gullaringiz necha puldan ekan? Bular. Tarakslar Ha. 10 mingga 3 tadan.